Ya assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, do'stlar. To'rtko'l tumanimizning eng mazali qovun tarvuzlari sotiladigan yer inshur bo'ladi, do'stlar. Internetni yonida bilasizlar. Shu to'rtko'limizning aholisini mazali qovun tarvuzlar bilan ta'minlab o'tirgan Shokir og'amizni bugun do'g'lon gullar ekan, do'stlar. Shu do'g'lon gullari bilan tabriklash uchun maxsus o'zlarimiz yana sovg'alar bilan keldik, Timur akangiz bilan. Qani ketdik, tabriklaymiz. Shokir, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lanishmi? Yaxshi, o'zingiz. Do'g'lon gullar bilan tabriklaymiz. Shokir, uzoq umr bo'lsin. Yaxshimisiz? Bo'lsa sog'ligingizga. Yaxshi gullar. Ishlatamiz. Ishsiz harman? Shokir, do'g'lon gundan dam olish shartmi bugun? Dam olish yo'q, 24 soat ishlaymiz. Ha, gap yo'q. Bu yerda ishdan inshaalloh bo'lasiz-ku do'g'lon gunni. Ha, bo'ladi, shukrchash bani endi. 60. 60'a yakınladınız mı? Özü mü? Ha, yübileyik onda. Yübileyik. Ooo, 60. Yaş yine yübileyik dosta, hemen gemi getirsin. Manam köp 70, 80, 100 lira gibi verin. Uzak umur göreyin, canı sağ olsun. Şu dört gül tumanımızın yine akalısını mazalı kontar uzak bilen temelde oturup siz. Ooo, canı sağ olsun. Kolunuzdan tesbih isteyen bereket tapın. Shokir, ne yangiliklar şimdi? Yaxshi kutib oldingiz mi? Yaxshi kutib o'tiribsiz. Ey, maladesiz, gapdi. Yaxshi bo'lsin. Ishingiz omad, do'stiga. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Aytganingizga. Hurmatli obunachilar, Bayan Shokiramiz bizani o'zi eng ashaddiy obunachimiz. Her o'yinda qatnashadilar, her o'yinda bilet oladilar. Her o'yinda taklif qilib o'zlari qovun tarvuz berib beradi, yana mazali mazalisidan saylab. Bo'lsa shu Shokiramiz uchun yaxshi-yaxshi tilaklarni kommentariya izohdan qoldirib qo'yamiz. Bir-bir layklarni bosib qo'yamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling Shokiramizga. Uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilaymiz.